Do'stlar, tanishinglar, Qo'qonlik multimillioner Umidjon Nazarov. Umidjon aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Birinchi marta Qo'qonlik multimillioner blogimda chiqishi. Eng qizig'i mana qisqa mashinalaringiz obzori. Mana bu zdaniya, bino ham sizniki, biznes center. Necha pulga qurgansiz buni? 2 million, 2,5 million atrofida. 2,5 million dollar atrofida Qo'qonning markazida do'stlar va eng qizig'i mana mashinalari nima Maybach yo'q. Hammasi Li, mana bunaqa Jeep bo'lib yotibdi. Biz endi ko'proq investitsiyani hozir shu biznes senterlarimizga, restoranlarimizga va qurilishlarimizga hozir asosiy fokus qaratib, sarmoyani o'sha yoqqa yo'naltiryapmiz. Umidjon aka Qo'qonda seriyni biznesmenlar, mana biznes senterlari bor, qurilishlari bor. Undan tashqari bu yerda eng katta restoranlardan biri shu Abu Dhabi sizlar restoraningiz. Ancha-muncha oddiy qilganda bizneslar olib borasiz. Olib boramiz. Tushunishim bo'yicha bu yerda Li, Travers, Li qaysisida yurasiz o'zini? Men nomerlar 01. Endi asosan Toshkentda yurganligimiz uchun, hayotda yarmi Toshkentda o'tganligi uchun yo'lga qulay Toshkentga yaxshi. Hayotda yarim Qo'qonda, lekin tug'ilib o'sgansiz Qo'qonda. Tug'ilib o'sgan, shu yerdan 800 metr masofada qurilish obyektining yonida meni o'zimning xonadonim. O'sgansiz, u yerda qurilish ham bor. Uni ko'ramiz. Hozir ofisingizga chiqib, kabinetingizni bitta ko'raylik. Umidjon aka, tushunishim bo'yicha sizning kabinetingiz? Bizning kabinetimiz. Ish jarayonini mana shu yerdan olib boramiz. Qo'qonning seryozni ishlari shu yerda hal bo'ladimi? Yo'q, qurilishga doir ishlar va hozir qurilish kompaniyamizning asosiy ofisi, pastda sotuv bo'limimiz. Bu yerda o'sha loyihalarni, rejalarni qilinib turgan ishlarimizni hammasini yo'lga qo'yish maslahatlari, yangi proyektlar hal bo'ladi. Eski shu restoran bizneslar ham hammasini shu yerda hal qilasiz. Kuni bilan shu yerda bo'lamiz. Gap yo'q. Mana bu nima tilla shaxmatlarmi endi? Gerblar bor ekan, gap yo'q. Umidjon aka, mazza qildim suhbatlashib. Birinchi marta Qo'qonlik multimillioner chiqishi tanlov qilib yuboraylik bitta. O'zi siz ham такой pozitivniy, hazil tushunadigan odamsiz-ku. O'shaning uchun she'r yozishsin to'rqatorli. Umidjon ismingizga moslab izohda 3 ta she'rni eng pozitivniy, eng qiziq bo'lgan she'ri o'zingiz shaxsan tanlaysiz, $500 yuborasiz. Bo'ldi, beramiz, tamom. Bo'ldi, kelishdik. Do'stlar, bunaqa eksklyuziv kontent uchun va birinchi marta Qo'qonlik odam chiqqani uchun like bosib, izohda qo'llab-quvvatlaringlar, vodiyliklar, Qo'qonliklar. Bitta aktiv ko'rsatib boringlar. Qo'qon, katta salom.